Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, ma'muriy amaliyot bo'linmasi kichik inspektori Safdor Madina Shobirdiyeva ayni damda suhbatdoshimiz. Keling. Assalomu alaykum Madina opa, xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat. İçki ishlar xodimlarini, ayniqsa yo'l harakati xavfsizlik bo'limi xodimlarini biz odatda faqat ish jarayonida ko'ramiz. Studiyada ham ular yutuqlari haqida gaplashsak, nur ustiga nur to'g'rimi? Ajoyib. Aynan bugun Madina opaning yutuqlari haqida gaplashamiz. Bayram muborak bo'lsin. Bayram qanday o'tyapti? Kayfiyatlar qanday? Bayram muborak bo'lsin. Bayram kayfiyat a'lo darajada. Quvonarlisi, mustaqilligimizning 32 yilligi munosabati bilan 21 avgustdan 28 avgustgacha bo'lib o'tgan 15-chi Osiyo Muay Thai bo'yicha 15-chi Osiyo chempionati bo'lib o'tdi Toshkent shahrida. Shundan 2-chi o'rin oldim. Hoy. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, 2-chi o'rin. Mana hozir tasvirlarda ham ko'rinib turibdi. Muay Thai bo'yicha chempionat Toshkentda 2023 yilda bo'lib o'tdi. Nechta davlatdan ishtirokchilar qatnashdi? Bu yerda 12 davlatlar ko'rsatilgan. Men Eron bilan tushdim. Eronlik raqib. Eron raqibni yutqazdim va 2-chi o'rin shunaqa bo'lib qolishdi. Ha, Eronlik qiz sizni yutdi. Hech qisi yo'q, xafa bo'lmang. Keyingi safar ko'rsatib qo'yasiz. O'zimda xatolarim bor edi, ba'zi ozroq kamchiliklar, tayyorgarlik kam. Endi bu necha yoshliklar o'rtasida? Bu yerda 19-35 yoshgacha bo'lgan. Ichki ishlar xodimlari bo'lish kerakmi yoki farqi yo'q hammam? Aralash. Aralash-a? Juda ham zo'r. Qancha vaqt tayyorgarlik ko'rdingiz? Birinchi iyun oyida O'zbekiston chempionati bo'ldi. Unda 3-chi o'rin, faxrli o'rinni egalladim. Undan keyin avgust oyiga belgilangan ekan, ammo o'rtada shu ichki ishlar o'rtasida ham musobaqalarga ketib qoldim. O'shaning uchun tayyorgarlik ko'rolmadim unchalik. Bu yerda o'zimni xatolarim borligi uchun birinchi o'rinni olmadim. Yaxshi, tayyorgarlik ko'rmasdan 2-chi o'rinni olgan bo'lsangiz, agar zo'r tayyorgarlik ko'rganingizda zo'r. Bu olganda ustozimni katta hissalari bor. Albatta. O'zi qanchadan buyon Muay Thai bilan shug'ullanadi? Muay Thai bilan 1 yilcha bo'lib qoldi. Shu vaqtgacha karateda, Shotokan karatedo sport turi bilan shug'ullanardim. Bir qancha medallar, shu faxrli o'rinlarni egallab kelardim. Ishga ham kirishimga sabab bo'lgan. Undan keyin esa Muay Thai bo'yicha o'tib ketdim. Judayam zo'r. Endi ushbu sohada faoliyat yuritish ayol kishi uchun qiyin emasmi? Va biroq qaysidir jang turini bilib qo'ygan yaxshi-da, to'g'rimi? Ha, to'g'ri albatta. O'ziga yarasha qiyinchilik. Qachon boshlagansiz? Necha yil bo'ldi? Qancha vaqt bo'ldi? 2017 yil ishga kirganman. Aha. Shu hozirgi kungacha. Ishingiz eng sizga faxrlantiradigan tomonlari nimada? O'zim juda ham shu sohaga qiziqqanman va kutmagandim GAI sohasi bo'yicha ishlashimni, lekin shu saralab test imtihonlardan bosqichma-bosqich o'tganmiz va meni qabul qilishgan. Juda ham xursandman lekin. Ishingizni yaxshi ko'rishingiz, faqat so'zlaringizdan ayon. Hamkasblarim hurmat qiladi, juda yaxshi ko'raman. O'zi aslida bu soha qiyin-da. Ko'p insonlar bilan muomala qilinadi, tushuntirish kerak va odatda negativlar ko'p bo'ladi. Shularga ham chidash kerak bo'ladi. To'g'ri. O'ziga yarasha negativlar ham bor. Albatta, lekin shunda yengib o'ta olish kerak-da. Kasbning mahorati ham shunda-da. To'g'ri. Turib, chiroyli muomala qilib, yaxshi yo'llanish berib yuborish ham muhim hisoblanadi. Aslida olganda, ichki ishlar xodimlari bo'ladimi yoki yo'l patrul xizmati xodimlari bo'ladi, ular jazolovchilar emas, ular to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi va tartib nazorat qiluvchilar bo'ladi-da. Tartib, agar ular bo'lmasa ham bo'lmaydi, chunki tartib yo'qoladi-da, to'g'risini. Tartib nazorat juda ham kuchli bo'ladi ular borligi uchun ham. Endi bu soha sizni qanday qiziqtirgan? Masalan, keling shu haqda to'xtatsak. Chunki Abdunaxon jurnalistikaga qiziqishini aytib berganlar bir suhbat jarayonida. Sizchi? Bu sohaga kirib kelishimda avvalo Ochil va Sitoropa hamkasbimiz borlar. U vaqtda men kollej davrida o'qib yurardim, talaba edim. Bizlarga shuncha suhbat yig'ilishlar o'tkazgani kelardilar. Shunda havas qilganman formalarini ko'rib, o'zlarini birinchi xursand bo'lganman. Sizga ham havas qilib jamoaga qo'shilganlar bormi? Albatta bor. Hamkasbim bor. Hozir Ahmed va IBB bor. U o'zimni zaldoshim bo'ladi. Birga treningovkalarga boramiz. Hozirgi kunda yo'nalish beraveri. Hozirgi kunda ichki ishlar akademiyasini tugatib keldi va hozir xizmat qilib kelmoqdamiz birga. Juda
Hem zor çünkü. Birga musobaqalarga, birga musobaqalarga borib kelamiz yaqinda ham birga musobaqaga bordik. U birinchi o'rinni oldi. Uning ham raqibi Eron. Eronlik. Lekin Eronlikni yutdi. Endi mana ham kayfiyat tushirmang. Zo'r, hali yutasiz, ko'rsatib qo'yaman deb qaytgan. Albatta. Endi bitta savol paydo bo'ladi. Inson qanchalik kasbini yaxshi ko'rsa, o'z oldiga katta-katta maqsadlar qo'yadi. Masalan, buni rana rivojlantiraman, buni qilaman, buni qilaman. Sizchi? Eng katta orzuingiz nima mana shu yo'nalishingizda, sohangizda? Eng katta orzuim avvalo oliygohga o'qishga kirib olib, talabalik baxtiga erishib, undan keyin ofitserlarni olib, yuqori rahbarlar bo'lib, qaysi oliy ta'lim muassasasiga? Shu yerga o'zimizni avtodorozga yo'nalishiga. Ha. Demak, juda yaxshi. Ajoyib. Bor. Tayyorgarlik bormi? Ha, bor. Albatta, asosiysi maqsad-da. Maqsad odam oldiga o'z maqsadini maqsad qo'yib oldi, unga erish uchun tinimsiz harakatda bo'ladi. Sizda imkoniyatlar ko'p, qarang. Sportdan borsiz, bugun mana faoliyat yuritasiz. İmkoniyatingiz ko'p va bugun ayollarimiz, xususan xotin-qizlarimizni ta'lim olishlari uchun ham katta imkoniyatlar bordi. Yildan yilga yana bonuslar qo'shilib boryapti-da, keyin yo'l ochilyapti. Bemalol faoliyat yurita olasiz. Endi keling, mana bayram tilaklari yo'llashingiz mumkin. Bugun barcha hududlarda bayram kayfiyati. Shu mustaqilligimizning 32 yilligi munosabati bilan barcha safdoshlarimni, ustozlarimni, opalarim, ukalarim, onajonimni muborakbod etaman. Va barcha vatandoshlarimizni chin yurakdan shu mustaqilligimiz 32 yilligi bayram bilan muborakbod etaman. Rahmat. Ajoyib, mana shunday chiroyli suhbat uchun sizga ham minnatdorchilik bildiramiz. G'alabalar davomli bo'lsin deymiz. Juda ham xursand bo'ldik. 12 ta davlatdan shuncha bir qizg'in kurashdan ikkinchi o'rinni olish ham o'zi bo'lmaydi. Kuchli bo'lish kerak inson. Va bugun mana yana viloyatimizga faxrli yana bitta sovg'ani bayram sovg'asi sifatida taqdim etdingiz. Bundan biz juda ham xursandmiz. Rahmat. Faoliyatingizda omadlar tilaymiz. Sog' bo'ling.